Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, vatandoshlar, tadbirkorlar, YouTube va Instagram ahli. Mana bugun navbatdagi tomimizni e'tiborlaringga havola etamiz. A shaklida bo'lgan tomimiz 13 metrlik ustunsiz shaklda, ko'rib baho berishlaring mumkin. Firmamizni tepa tarafdan ko'rinishi juda ham bir baland, baquvvat, ajoyib chiqqan. Ko'rib baho berishlaring mumkin. Firmalarimizni past tarafdan ko'rinishi. Firmalarimizni pastki tarafdan ko'rinishi, ko'rib baho berishlaring mumkin. Mana, azizlar, yana kimlargadir ishlab chiqarish tomlarini ustini yopish, zamonaviy molxonalar, tovuqxonalar, kottejlar, uylar tomlarini yopish xizmatlari, mana shunday ishlab chiqarish zavod, fabrikalar yerdan karkasni qurib, tomini yopib, под ключ bitirib berish xizmati, zamonaviy issiqxonalar qurib beramiz. Barcha materiallar o'zimizda mavjud. O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarda xizmat qilamiz, olishlaring mumkin.